Assalomu alaykum ahli YouTube. Bugun sizlar bilan yana Avtotest kanali, sizlar bilan Jahongir. Bugun ko'pchilik muxlislarimizdan talablariga binoan Spark avtomobilimiz bilan Cobalt avtomobilimizni drag race qilib bosish ko'ramiz. Rezultatni o'zingizlar ko'rasizlar, o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Qaysi biri kuchli, qaysi biri tezroq. Umuman olganda, bularning xarakteristikasiga murojaat qiladigan bo'lsak, Cobalt avtomobilimizning xarakteristikasini aytib o'tirmaymiz, chunki oldingi videolarimizda aytganmiz. Spark avtomobilimizni xarakteristikasini ozgina tanishib o'tamiz. Esingizda bo'lsa, Cobalt avtomobilimiz og'irligi 1590 kg edi. Spark avtomobilimiz og'irligi 1360 kg ekan. Demak, farqi 230 kg Spark avtomobilimiz yengil ekan. Bu yerda 4 ta Porsche'li 1.25 motor turibdi. 1.25 motorligimizni ot kuchi 80 bitta ot kuchiga ega. Cobalt avtomobilimizda 107 ta ot kuchi edi. 26 ta ot kuchiga farq qotdi. Lekin yengilligini hisobga olsak, menimcha deyarli teng bo'lsa kerak. 100 km/gacha tezlashishi 12.1 sekundni tashkil qiladi. Cobalt avtomobilimizda 11.7 sekund edi. Razgon bu Spark avtomobilimizda 0.4 sekundga sekinroq ekan. Lekin hozir Cobalt avtomobilimizda o'zingizlar bilasizlar, endi gaz o'rnatilgan, og'irligi ham sal og'irroq. Menimcha solishtirganda bularni kuchlanishi, kuchi bir xil kelyapti. Qisqa qilamiz, tomoshabinlarimizni talablariga binoan videolarimizni qisqa-qisqa foydali ma'lumotlar bilan boyitishga harakat qilamiz. Chiqamiz trassaga, bosishamiz, o'zingizlar guvohi bo'lasizlar, o'zingizlar ko'rasizlar, o'zingizlar baho berasizlar. Like'ga bosib qo'y, podpisatsiya qilib qo'yish esingizdan chiqmasin. Davomiga o'zingizlar guvohi bo'linglar. Avtomobilimizni xo'sh yutdi. Endi hozir shoferlarimizni almashib ko'rib yurib ko'ramiz. Balki o'tgan safar Gentra bilan bosishganimizdagi shoferimizni haydashda farq bo'lishi mumkin. Ko'ramiz 2-chi raund. Guvoh bo'ldinglar. Ikkala raundda ham Cobalt avtomobilimizni umumiy olganda yutdi, lekin bitta kuzovga Spark avtomobilimizni orqada qovatdi. Deyarli bir xil. Boyiga 0.4 sekund farqi o'sha texnik xarakteristikasida ko'rganimizdagi 0.4 sekund farqi bor ekan. Agarda yaxshi shofer haydaydigan bo'lsa, yaxshi yuradigan bo'lsa, ko'chada, shaharda yurishimizda Spark avtomobilimizni Cobaltdan hech qanaqa qolishmas ekan. Lekin umumiy olganimizda Cobalt ishqibozlarini tabriklasak bo'ladi. Sparkdan bitta kuzovga bo'lsa ham oldinda. Poygachilarning bitta gapi bor. Eshitgan bo'lsanglar, esinglarda bo'lsa, forsajda gapiradi. 10 sm-gami, 1 m-gami, 500 m-gami farqi yo'q. Oldindagi mashina baribir oldinda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Podpisatsiya qilib, kalakolchikka bosib qo'yish esinglardan chiqmasin, chunki bundan keyin sizlarni bundan ham qiziq bo'lgan videolar kutyapti. Bundan keyin sizlarni Cobalt bilan 1.6 Nexia avtomobilimizni bosib ko'ramiz. Undan keyin yana Malibu Turbo bilan Tesla avtomobilimizni bosib ko'rmoqchimiz. Drag race qilib, hamma avtomobillarni bir-biriga solishtirib, sizlar uchun juda ham qiziq bo'lgan videolar qilishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.
Mana hozir o'zingizlar guvoh bo'ldingizlar, Cobalt bilan Spark avtomobilimizni bosishganimizda Cobalt bitta mashina oldinda ketdi. Lekin bu bizani drag race'imiz haqida bitta narsa gapirmoqchi edim. Bizani bosishayotgan joyimiz 1 kilometrdan kichkina taxminan 600-700 metr joyga bosishimiz. Bunaqa paytda birinchi razgoni kuchli mashina oldinda bo'ladi. Endi men hozir aytmoqchi emasman, Cobalt birinchi razgoni kuchli, keyin qolib ketardi deb. Cobalt avtomobili bilan Spark avtomobilini men oldingi videoyimda aytgan edim. Zoro masofaga bosishganimizda ham Cobalt avtomobili 130 km/soatdan keyin oldinga o'tib ketgan edi, ilgarilab ketuvdi. Spark avtomobili sal orqada qolishni boshlagan edi. Hozir bu bosish ko'rganimizda ya'ni ko'rinmoqda, o'sha birinchi qo'zg'alishimizda yo Cobalt avtomobilimiz sal oldinroqda ketyapti. Lekin bizda agar trassa bo'lganda uzoqroq masofaga 3 km, 5 km bo'lganda juda ham zo'r bo'lardi. Qanaqa o'zini tutyapti 3-chi, 4-chi, 5-chi skorostlarda. Balki 100 km/soatdan keyin 130, 140 km/soatdan keyin mashinalarning pozitsiyasi o'zgarishi mumkin. Qaysidir mashina yetib olishi mumkin, qaysidir mashina qaysidir 3-chi, 4-chi skorostga o'tgandan keyin qop ketishi mumkin. O'shalarni qilgan bo'lardik, lekin afsus bizda unaqa trassamiz yo'q, bizda topa olmaymiz. Shuning uchun kichkina joyda drag race qilishga majbur bo'lamiz. Nima bo'lganda ham oxirgi bahoni o'zingizlar berasizlar. Agar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like ayamanglar. Agar sizlarga nimadir kamchiligi, nimadir xatolarimizni ko'rinayotgan bo'lsa, biz kritikani to'g'ri qabul qilamiz. Kommentariyaga yozsanglar, o'sha xatolarimizni to'g'rilashga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Podpiskani bosishingizdan chiqmasdan kolokolchikka bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bundan keyingi bundan ham qiziq videolarimizni kutib qolinglar.